Our lesson today is lesson 129. And the topic of today's lesson is 70 miles an hour. As usual, we'll start with the new words and expressions. So please read after me, okay? Number 1, wave. Wave. Number 2, track. Track. Number 3, mile. Mile. Number 4, overtake. Overtake. Number 5, speed limit. Speed limit. Number 6, dream. Dream. Number 7, sign. Sign. Number 8, driving license. Driving license. Number 9, charge. Charge. Number 10, darling. Darling. Number 11, advise. Advise. Or as in brackets, advice. Advice. Hoş arkadaşlar yukarıda 129 dersimizninki yeni sözlerininki okulish ahvolini ko'rdingiz. Endi ma'nolari bilan tanishib chiqsak qarang. Number 1, wave. Wave degan qo'l bilan ishlash degan gap. Okay? Qo'l bilan ishlash. Number 2, track. Track degan mashinaninki mangadigan yo'li bo'libmi nima qartilgan ma'lumot. Musobaqa mashinalarininki musobaqa yo'li bor. Shuni race track deb qo'ydi. Track degan shu mashina menish yo'li desak, race degan musobaqa degan gap bo'libmi. Race track deganda ko'proq ishlatildi bu so'z. Ya'ni mashina musobaqasidagi mashinalarning mangadigan yo'li. Okay? Number 3, mile. Mile degan Engiliz milli degan gap. Bu bir uzunlik birligi, xuddi kilometrga o'xshaydigan, lekin farqlandi albatta. Ama do'stlarga yozib qo'ydim, qarang. 1 mile qancha kilometrga teng desangiz, 1 deymiz mana 6.0934 kilometr. Yoki taxminan 1.61 kilometr deb tushunsangiz xato emas, okay? 1 mile demakchi 1 kilometrdan uzun bo'ladi. Naq o'zi qanchalik chiqadi desangiz 1 mile mana hozir shu ekranda ko'rayotganingizdek 1.61 kilometr deb tushunsangiz bo'ladi. Okay? Andan keyin MPH deydigan bir so'z qisqartirilgan so'z birikmasi bor. Albatta üç sözninki birler qisqartilmasi o baş harflerininki yazılışı, baş harflerininki qisqartilmasi. Ma'nosi miles per hour degan gap. Shuni ma'no biladi. Buning ma'nosi soatlik tezligi degan gap. Soatga mancha mile mangdi degan gap. Okay? Angliya bilan Amerikada shu nimani ishlatadi? Mile'ni ishlatadi uzunlikda. Albatta dunyoning boshqa yerlarida kilometrni ishlatgandek. Okay? Ama o bilebilishlik tegishli narsa. Xo'sh, o'zimizning gapimiz qaytib kelsak, mile ni hozir nima dedik? Engiliz milliy dedik, uzunligi 1 milening uzunligi abay degandek kilometrga. Okay? Number 4, overtake. Bo'lqi oldiga o'tib ketish degan gap. Masalan, bundaqligi yo'ldagi mashinalarning yo'ldagi mashinalarningki haydalish ahvolini ko'z oldingizga keltirsangiz, bir mashina ham bir mashinaning oldiga o'tib ketganda bo'ldi, shu overtake qilgan bo'ldi. Ya'ni oldiga o'tib ketish degan gap. Okay? Andan keyin number 5, speed limit. Speed deganni savoqdashlar biladi, tezlik degan gap, limit degan chek, ya'ni tezlik cheki degan gapmi? Masalan, bo'libmi yuqori suratli yo'llarda tezlik cheki bo'ladi. Surat cheki deymiz-ku endi. Mancha kilometr yoki soatlik tezligini demakchi. Mancha kilometr yoki mancha mile'ni eshib ketmaslik kerak deb bildi. Eng yuqori chekini berib qo'ydi-ku, shu speed limit degan shu. Tezlik cheki yoki surat cheki deb olsak bo'ladi. Okay? Number 6, dream. Dream degan bu tush ko'rish degan albatta fe'l bo'lib kelganda tush ko'rish degan ma'nosi bor. Malqa rasmiy tush ko'rish, uxlab tush ko'rish. Andan keyin xayolga ketib qolish degan ma'nosi bor. Bunda qilib bir xayolga ketib qolish yoki bir narsani xayol qilib qolish.
Yine deymiz esida yo'qlar diqqatni boshqa yerga burilib ketish degandek-ku. Bizning Uyg'ur tilida bor u. Xiyol surmat deb. Demakchi, unda esimizda yo'q bir xiyolga ketib qolsak qanday bo'ldi? Shu dream qilgan bo'lamiz masalan. Muqaddilar nimalar darsninki nimasida dialogda texmo jonliq ko'rsiz buningki ishlatilishini. Okay? Qisqasi bir ma'nosi tush ko'rish, o'sha uxlab tush ko'rishdagi tush ko'rish qartilgan, yana bir ma'nosi uxlamay tush ko'rish, ya'ni xiyoliy bir yerga ketib qolish. Okay? Number 7, sign. Sign degan belgi degan gap, masalan, har xil yo'l belgilari bor, yo'l belgilarini sign deydi. Okay? Masalan, speed limit sign deb qo'ydi. Bu degani şu sürat çek belgesi degandek-ku. Masalan 50 ga 60 deb yozib qo'ydik. Okay? All right, number 8, driving driving license. Driving license degan pravo degan gap albatta. Biz ma'nosi shu qarsangiz driving degan mashina haydaydigan degan gap sifat bo'lib qoladi bu yerda. License degan nima? Kinishka demakchi, mashina haydash kinishkasi degan amaliyot shu pravo qartilgan shoferlik pravosi. Okay? Yoki shoferlik kinishkasi. Another number 9, charge. Charge degan jarimani qo'yish degan gapmi? Jarimani qo'yish. Albatta pul elish degan ma'nosi bor. Bugungi darsimizda jarimani qo'yish degan ma'nosini o'rganamiz. Number 10, darling. Darling degan so'yimlikim degan gap. Qarshi tarafni so'yimlikim deb turib ataganda ishlatiladigan bir so'z. Okay? Engiliz tilida bak ko'p bundaq mushu ma'noni oladigan so'zlar. Shularning ichidagi darling degan o'rganimiz bugun so'yimlikim deb turib yo'ldoshi ayolni degandek-ku. Yoki ayol yo'ldashini degandek. Okay? Number 11, agar obim diqqat qilgan bo'lsangiz, o'qigan chaqda men tirnoqning sirtidagini advise deb zda oxirlashtirib o'qidim. Tirnoqning ichidagini advice deb oxirlashtirib o'qidim agar diqqat qilgan bo'lsangiz. Anamkin buni ikkilisini berib qo'yibdi. Men nima ish qilib? Har ikkilisi uchramdi bizga albatta. Har ikkilisi uchraydi qarang. Advice degan maqsad tirnoqning sirtidagisi maslahat berish yoki taklif berish degan gapmi? Ma'laqi pel. Okay? Pel bo'lib kelganda advise deymiz. İsim bo'lib kelganda-chi, ism shakli bo'lib kelganda advice. O taklif fikr bo'ladi. Taklif yoki. Okay? Yoki maslahat degan ma'nosi albatta. Qo'shimda olsa, tirnoqning sirtidagi s i bilan oxirlashganning o'qilishi advise ekan. Ma'nosi taklif berish yoki maslahat berish bo'lsa, tirnoqning ichidagi so'z advice o'qilishi shunday. Ma'nosi-chi taklif yoki maslahat degandek so'z. Okay? Sirtidagi pel bo'lsa, tirnoqning ichidagi so'z sen demakchi. Xo'sh, undan olsa darsimizning temasiga bir ko'z yugartirsak, nima deydi? 70 miles an hour degan 70 mile degan gapimizda 70 Engiliz millisi demakchi-ku. An hour degan bir soatiga. Ya'ni soatiga 70 Engiliz milliy tezlik degan gap ma'qul. 70 miles an hour. Okay? Xo'sh, unda olsa soatliga 70 Engiliz milliy degan qanday bo'ldi kilometrga buning bir aniq bilib olsa qarang, men nimada hisoblashni o'rgatib qo'yma. To'r bekatga chiqib, masalan, xohlagan bir meyadanda Google degan to'r bekatga chiqib qandaq Google'ga chiqib, masalan, mile to masalan km deb bo'lsangiz, men Google'ning izlash degan yeri bor. Yeri bor. Mile to km degani Engiliz millisidan kilometrga degan gap. Ya'ni mile ni kilometrga almashtirma degani. Okay, Google izlasangiz, buni formulani chiqarib beradi. Demakchi, mana bu milening o'rniga solsangiz, masalan, 70. Hozir nima dedik? 70 miles an hour deganni soatiga 70 Engiliz milliy tezlikda deb olgan darsning temasini. Undan
70 İngiliz milliy qancha kilometrga teng ekan qarang. Mana yerda ko'rdingiz 112.654, ya'ni 112 butun 1654 kilometr yoki 113 kilometr deydi. Okay, 113 kilometr ajoyib yuqori surat-ku. Kilometr soni juma. Mile degan 70 bo'ldi. 70 bo'ldi ekan shunaqmi? Okay, buni bilib oldik. Demakchi darsimizning temasi nima bo'ldi? Soatiga 70 İngiliz millisi bo'ldi. Okay? Endi dialog o'rganamiz albatta. Dialog o'rganishdan burun nima ish qilardik? Haliqi savolni ko'rib o'tadigan bo'lgandik. Bizdan bir savol so'raydi-ku har darsda. Biz dialogni o'rganib bo'lib, shunday bir savolga javob berishimiz kerak-ku, qarang. What does Anne advise her husband to do next time? What does Anne advise her husband? Anne degan bir ayolning ismi. Advise degan maslahat berish degan gap. Her husband degan o'zining yo'ldoshiga degan gap. What does Anne advise her husband to do? Anne o'zining yo'ldoshiga nima qilish kerakligi yoki nima qilishni maslahat berdi degan gapkanda next time degan kilaqatim degan gapku. Bu gapni yig'ib yo'gap oldiganini ravonlashtirib desak nima bo'ladi? An yo'ldoshiga kilaqatim nima qilish haqida yoki nima qilishga maslahat berdi yoki taklif berdi degan gap bu. Okay? What does Anne advise her husband to do next time? Bu yerda ikki dona majmunda ikki dona fe'l bor. Birisi advise, yana birisi do. Advise degan maslahat berish yoki taklif berish, do degan qilish. Undan bo'lsa nima qilishga maslahat berdi yoki taklif berdi degan gap bu. Okay? Next time kilaqadim. Xo'sh, undan bo'lsa Anne degan ayol yo'ldoshiga nima qilish to'g'riliq taklif berdi. Undan so'ng shu gapni esimizda ching tutib qandaq bir dialogni o'rganib boqaylik. Qarang. Lesson 129. 129-dars. 70 miles an hour. Okay? Ya'ni soatiga 70 mile deydi. Xo'sh, Anne bunda boshlab qarang. Men aytishni o'qiysiz-ku boshda. Rasmga bir qarab o'ting deb tushunish osonroq bo'ldi. Birinchi rasmga qarab o'tib o'qisak, Anne'ningki degan gapini qarang. Look, Gary. Look, Gary. That policeman is waving to you. That policeman is waving to you. He wants you to stop. He wants you to stop. Okay? Birinchi rasmga munosabatli qismi tugadi. Endi ikkinchi rasmga munosabatli qismiga keldik. Endi policeman bunda deydi qarang. Where do you think you are? Where do you think you are? On a racetrack? On a racetrack? You must have been driving at 70 miles an hour. You must have been driving at 70 miles an hour. This is Gary that I can't have been. I can't have been. This is policeman data. I was doing 80 when I overtook you. I was doing 80 when I overtook you. The policeman named Diana. Didn't you see the speed limit? Didn't you see the speed limit? This is Gary named. I'm afraid I didn't, officer. I'm afraid I didn't, officer. I must have been dreaming. I must have been dreaming. He wasn't dreaming, officer. He wasn't dreaming, officer. I was telling him to drive slowly.
I was telling him to drive slowly. This is Gary in the middle. That's why I didn't see the sign. That's why I didn't see the sign. This is a policeman in the Let me see your driving license. Let me see your driving license. That bulab 5-chi rasmda yana policeman gap qiladi. I won't charge you this time. I won't charge you this time. But you'd better not do it again. But you'd better not do it again. This is Gary in there. Thank you. Thank you. I'll certainly be more careful. I'll certainly be more careful. This is Anne in there. 6-chi rasmda. I told you to drive slowly, Gary. I told you to drive slowly, Gary. This is Gary in there. You always tell me to drive slowly, darling. You always tell me to drive slowly, darling. This is Anne in there. Well, next time you'd better take my advice. Well, next time you'd better take my advice. Okay, mushu nuqtada mening nima deydiganimni bilasiz, bu gapni demayman, bakchaq dedim, zeriktirayotgan bo'lishim mumkin. Undan hozir qandaq tekstning dialogning tarjimasini ko'ramiz qarang. And nima deb boshladi gapni qarama, birinchi rasmni qarang. Look, Gary. Qarang Gary degan gap bu. Qarang Gary dedi. Okay? That policeman is waving to you. Avu saqchi bo'lsa, qandaq hozir nima qandaq zaman shakli ekanligiga diqqat qilib turibsizmi? Is waving. Hozirgi davomlashayotgan zaman deymizga, avu saqchi bo'lsa, qo'l bilan ishlayotdi sizga deydi. Okay? A saqchi sizga qo'l bilan ishlayotdi degan gap bu. Hozirgi davomlashayotgan zaman, okay? Shu vaqtning o'zida bo'layotgan sharkat bu hozirgi davomlashayotgan zaman degan. Gap bo'lib nima deydi? He wants you to stop. Bu xil jumla shaklini biz ko'rgan. Ya'ni ikki fe'l bilan ifodalanadigan bunday sharkatni. Masalan, bu yerda bir fe'l want, yana bir fe'l stop. Want degan qilmoqchi bo'lish, qilg'isi bo'lish degan bo'lsa, stop degan to'xtash. Shundan bo'lsa, he wants you deydi. U mundamda qilmoqchi deydi. Nimani? Sizni to'xtatishni demoqchi. Okay? Sizni to'xtatishni qilmoqchi degani shu, u sizni to'xtatmoqchi yoki uni sizni to'xtatqisi bor degan gap bu. He wants you to stop. Buni Uyg'urchada texnik jonliq qilib, u sizni to'xtatsin, u sizni to'xtatsin deydi degan gap. Yoki u sizni to'xtatsin da'vatida, u sizni to'xtat da'vatida deb da'vasak bo'ladi jonliq tilda. He wants you to stop. Undanda qilmoqchi, sizni to'xtatishni degandak. Okay? Yani u sizni to'xtatmoqchi deydi. Yoki u sizni to'xtatsin deydi degandek. Xo'sh, birinchi rasmda o'zingiz ko'rdingiz rasmda. Arasi yana bir gap, Angliyada mashinalarningki roli o'ng tarafda bo'ladi, savoldoshlar. Yo'ldoshi mashinada o'tiradi, o'ng tarafda o'tirib mashinaning, so'l tarafda ayol o'tirib, saqchini ko'rsatib turib nima dedi? Look, Gary, qarang Gary, saqchi sizga qo'l bilan ishlatdi deb bo'lib, he wants you to stop, u sizni to'xtatsin deydi, dedi. Shundami? Hamda ikkinchi rasm keldi, qarang. Policeman bunday debdi. Where do you think you are? Where do you think degan where degan qayerda, nada degan gap bilasiz. Do you think degan siz o'ylaysiz, you are o'zingiz ne degan gap qo'y. Demakchi, siz o'zingiz nada deb o'ylab qoldingiz degan gap bu. Where do you think you are? Amaliyotda buni siz nada deb so'ramoqchi bo'lsa, where are you deb so'raydi-ku. Where are you degan rasmiy savol shakli. Endi where do you think you are degan amaliyotda bu savol shakli, lekin savol shakli do you think degan qismida savol shakli bo'lib ifodalanib,
you are degani qanday savol emas, bayon jumla shaklida ifodalanyapti. Gapni tushundingizmi? Demakki bu bir ikki dona ikki o'y fikr ifodalangan bir savol jumla deb tushunsangiz, bir o'y fikr sizningki o'ylig'ingiz. Sizning o'ylig'ingiz, yana birisi sizning nadiligingiz. Demakchi, o'ylig'ingiz bir o'y fikri bo'lsa, sizning qayerda ekanligingiz yana bir o'y fikri bo'lsa, demakchi siz o'zingizni nada deb o'ylab qoldingiz degan ma jumlani bunday qiyos qilsangiz, yakunda ko'z oldingizga keltirsangiz, amaliyotda ikki o'y fikrning faqat birisi savol shaklida ifodalanishi kerak qo'y. Qaysi qismi savol shaklida ifodalanyapti? Do you think degan ma'lum qismi savol shaklida ifodalanyapti. Oxiridagi you are degan qismi xuddi bayon jumlada ifodalanyapti. Ma'ni ko'rdingizmi? Okay. Where do you think you are? Hargiz bu gapni where do you think are you deb har ikkili o'y fikrni savol shaklida ifodalolmaymiz demoqchiman. Okay. Nasa o'zingizni nima deb o'ylab qoldingiz deb so'radi deylik soqchini. Deb bo'lib bunda deydi. On a race track mashina musobaqa qilish yo'lidami deydi. Ya'ni musobaqa yo'lidami deydi. Mashina musobaqa qiladigan mashina yo'lidami demoqchi u race trackni abemashtirib bergandim bu. Okay? Yoki do you think you are on a race track degan gapni qisqartirib on a race track degani bu. Shu to'liq desak ma gapni. Do you think you are on a race track? Yine siz o'zingizni mashina musobaqa qilish yo'lida deb o'ylab qoldingizmi degan gap bu. Qisqartirib on a race track deb aytadi. Okay? Deb bo'lib nima you must have been driving at 70 miles an hour. Xo'sh, endi mushu jumlaga kelganda savolashlar. Mushu jumlaga kelganda esingizga nayda muhim bir narsani sanmoqchimiz. U bo'lsa-mu amaliyotda ikki narsa ekan. Esingizga soldigan birisi must be deganni bilasiz. Oldingi dars o'rgangan. Cho'qim mandaq deb. Birisi shu ma'noni yana bir qatim ta'kidlaymiz bugun mavzumizda. Yana birisi qarang. Have been driving degan uch so'zningki qata kelgan uch so'zga qarasangiz bu nima desangiz amaliyotda yana bir qatim yangidan muboraklayman sizni. Nimaga desangiz yangidan bir zamonni o'rganganingizga. Qarang, you have been driving at masalan 70 miles an hour. Qarang, you have been driving at 70 miles an hour degan bu jumla amaliyotda shu hozirgi tutgan davomlashayotgan zaman shakliga kirdi. Ma'lum bu hozirgi tutgan zaman deb endi tushunadasizmi? Hozirgi tutgan davomlashayotgan zaman deysiz-ku deb o'ylab qolgan bo'lsangiz, to'liq oson buni tushunish amaliyotda. Hargiz xafa qanday oson desangiz, qarang, hozirgi tutgan davomlashayotgan degan gapdan chiqyapti. Hozirga nisbatan tutgan ish. Putib demakchi qanday tutgan desangiz, davomlashib kelib tutgan ishda bir ma'no bor bunda. Hozirga nisbatan davomlashib kelib tutgan. Ma'lumda hozirgi tutgan davomlashayotgan bilan hozirgi tutgan zamonning nima farqi bor desangiz, hozirgi tutgan zaman faqat hozirga nisbatan tutgan harakatni bildirdi. Hozirgi tutgan davomlashayotgan zaman deganimiz, ya'ni bugungi mana yangidan ko'rayotganimiz qanday hozirga nisbatan davomlashib kelib tutgan zamonni ko'rsatdi demakchi. Farqi faqatla shu davomlashib kelgan bir farq bor. Ayam birisi din demakchi. Undan so'ng zaten nimlar tushunsak bo'ladi bu jumlani qarang. Siz soatiga 70 Engiliz milliy suratda haydab kelib o'tibsiz degan gap bu. Demakchi bir ishni qilib kelayotgan bir odamdan yana qilib kelayotgan degan gap shu davomlashtirib kelayotgan degan gap qo'yajab gachilishib ketdim. Gapim tushundingiz? Demakchi you have been driving at 70 miles an hour degan gap siz soatiga 70 Engiliz milliy tezlikda haydab kelib o'tibsiz degan gap. Hozirgi davomlashayotgan tutgan zamonni tushundingizmi? Yoki hozirgi tutgan davomlashayotgan zaman. Okay? Demakchi men agar yodingizda bo'lsa ingliz tilida cho'ng
to'rt zaman bor degandim. Birisi hozirgi zaman, yana birisi keladigan zaman, yana birisi o'tgan zaman, mumkin yana birisi o'tgan keladigan zaman. Qo'yib ketmang bunda desam, nima degan jiq gap bu deb. Yana bir qatim takrorlay, hozirgi zaman, keladigan zaman, o'tgan keladigan zaman. Mana bu to'rt cho'ng zaman hisoblandi. Ondan men yana dedim, har bir cho'ng zaman o'z ichidan yana to'rt kichik zamonga shohlaydi degan yodingizda bo'lsa. Unda olsa nima degan gap bu desangiz, amaliyotda bugungi ko'rgan shu hozirgi putgan davomlashayotgan zaman deganingiz shu hozirgi cho'ng zamonninki siz hozirga qadar o'rganib boqmagan 4-zamoni hisoblandi. Unda olsa hozirgi cho'ng zaman nima o'z ichidan to'rt shohlagan nimasiga to'rt shohlagan to'rt kichik zamoniga birdan misol olib, yana bir qatim xotirangizni yangilab chiqay qarang, qarang. You drive at 70 miles an hour every day. Desak nima bo'ladi? Siz o'ylab baqing. You drive at 70 miles an hour every day desak. Siz har kuni soatiga 70 ingliz millida haydaysiz degan gap mashinani. Bu qanday zaman? Hozirgi oddiy zaman. Cho'qim yodingizga keldi. Undan sonra hozirgi davomlashayotgan zamonga yana bir jumla tuzatib qarang. You are driving at 70 miles an hour. Desak nima bo'ladi? Siz soatiga 70 ingliz milli suratda mashina haydayapsiz yoki haydayapsiz degan gap ma'lum. Shu topda ashta qilyapsiz degan gap ma'lum. Ya'ni hozirgi davomlashayotgan zaman degan shu. Ma are driving on tigiga siziq qo'yayapti. Farq chiqarsan bo'lsin uchun. Ishtiriki jumlaninki drive degan so'zning tigiga siziq qo'yay. Shuning bilan buni uch jumlani aniq farqlantirib oldingiz deyman. Ya'ni birinchisi hozirgi oddiy zaman, ikkinchisi hozirgi davomlashayotgan zaman, uchinchisi hozirgi to'xtagan yana bir qatim kechiring. O'zim misol qalayim tasqab qoldim. Sizni izohtirib o'tmay. Boshninkilar ya. Birinchisi hozirgi oddiy zaman. İkincisi hozirgi davomlashayotgan zaman, uchinchisi hozirgi putgan davomlashayotgan zaman. Albatta, uchinchisi asli to'rtinchisi bo'lib kelsa to'g'ri bo'ladi. Uchinchisiga hozirgi putgan zamanni elib, undan to'rtinchisiga hozirgi putgan davomlashayotgan zamanni desak, tushunishliroq bo'ldi-ku deyman, qarang. Undan sonra uchinchisiga bir misol hozirgi putgan zamonga. You have driven at 70 miles an hour. Desem hozirgi putgan zaman bo'ldi. Undan sonra hozirgi putgan zaman deganmiz. Uchinchi misol bilan to'rtinchi misol, ya'ni hozirgi putgan davomlashayotgan zamanni yana bir qatim farqlantirib bersam, uchinchi jumlaning ma'nosi siz soatiga 70 ingliz milli haydadingiz degan gap. Demakchi bu ish put bo'ldi. Haydab bo'ldingiz. Haydashdan iborat bu ish put bo'ldi. Put bo'lgandan keyin, ya'ni ish tugab bo'lgandan keyin degan gap bu. Oxir chiqib bo'lgandan keyin, haydab bo'lgandan keyin demakchi. To'rtinchisi shu, haydab kelyaptdingiz degan gap. Farqi uchinchi jumla, ya'ni hozirgi putgan zaman bilan to'rtinchi jumla, ya'ni hozirgi putgan davomlashayotgan zamonning farqi nima ekan? Uchinchisi hozirgi nisbatan put bo'lgan, ya'ni haydab bo'ldingiz degan gap yoki haydadingiz hozirgi nisbatan bu haydashdan iborat bo'lish putdi. Oxiri chiqdi desak, to'rtinchi zaman haydab keldingiz hozirga qadar degan ma'nosi bor. Okay? Xo'sh, agar shu to'rt zamanni, ya'ni hozirgi zamandagi shu to'rt kichik zamanni tushunib olgan bo'lsangiz, qolgan 3 zamanning, qolgan 3 cho'ng zamanning o'z ichidan shohlagan 4 kichik zamanni tushunib bo'ldingiz degan gap. Demak, ingliz tilidagi 16 zamanning hammasini tushunib bo'ldingiz degan gap. Sizni yushiradigan, sizga nisbatan sirliq tuyulgan narsa qolmadi amaliyotda ingliz tilida. Ingliz tili degan mushunchiliklar. Okay? Agar mag'lubim aniq bo'lmagan bo'lsa, videoni to'xtatib qo'yib, ozroq kalla qatirib o'ting, men 4 jumlani o'z oldingizga.
to'rt jumla haqida ozroq kalla qotirib yana tahlil qilib o'ting yoki ma videoni kayniga sal yondirib qayta ko'rishni bilasizku men demasam. Okay, qayta ko'rsangiz tushunasiz. Undan sonra bu gap shunchalik bo'lsin. Endi bu gapning bugungi darsimizning nim munosabati bor desangiz qarang. Have been driving degan gap shu gap shu demakchi. Haydab kelyaptidingiz degan gap. Hozirgi bitgan davomlashayotgan zaman. Undan sonra must bilan qo'shilsa nim bo'ladi? Cho'qim bunda kelyaptidingiz demakchi. Undan sonra masaqchi bu Gary'ni nim dedi demakchi. You must have been driving at 70 miles an hour. Siz cho'qim soatiga 70 İngiliz milliy suratda haydab kelyaptidingiz deydi. Cho'qim mana shunaqa qildingiz, kelyaptidingiz demakchi. Okay? Deganda Gary bunda dedi qarang. I can't have been deganini bilasiz siz. Must be ni oldingi darsda cho'qim bunda deb bo'lib can't be ni nima degan to'q cho'qim unda emas yoki unda bo'lish mumkin emas degan to'q. Mana shu saqchi qanday nima jumla shakli ishlatgan bo'lsa Gary mu shu jumla shakli bo'yicha javob berdi deb tushunsangiz bo'ldi. Masalan, saqchi must have been driving degan bo'lsa Gary can't have been driving deb albatta to'liq desak I can't have been driving at 70 miles per an hour degan gap bu. Can't driving at 70 miles an hour degan demayla I can't have been deb have been ga o'xshash parallel evatidi demakchi u gapni tushundingiz. Ya'ni unda bo'lish mumkin emas demakchi. Ya'ni mening soatiga 70 ingliz milliy suratda haydab kelayotgan bo'lishim mumkin emas demakchi. Yoki cho'qim bunda emas demakchi. Desa policeman nima dedi? I was doing 80 when I overtook you dedi. I was doing 80 degan men qilyotdim 80 da when I overtook you. Men sizdan o'tib ketgan chaqda oldingizga o'tganda demakchi. Nima demakchi bu yerdagi doing deganmi amaliyotda shu driving demakchi. Okay, ya'ni I was driving at 80 miles an hour when I overtook you degan gapni qisqartirib I was doing degani bu. Ya'ni Gary nim dedi saqchininki siz cho'qim soatiga 70 ingliz milliy haydab kelyaptidingiz deganiga Gary nim deb javob berganda unda bo'lishi mumkin emas degan to'g'ri. Unda bo'lishi mumkin emas deb tenib olgandan keyin policeman nim deyishga to'g'ri keldi. Ey men 80 da haydayotgan tursam sendan eshib ketgan chaqda deydi. Ya'ni demakchi 80 da haydamasam, ya'ni sen haydayotgan tezlikdan tezroq haydamasam men qanday sening oldinga o'ta olaman demakchi. I was doing 80 when I overtook you. Okay? Overtook degan overtake menga o'tgan zaman shakli bilasiz. Abiyamiz oldiga o'tib ketish degan to'g'ri. Okay, gapni tushunishlikmi? I was doing 80 degani o'tgan davomlashayotgan zaman, when I overtook you degan o'tgan oddiy zaman. Demakchi Gary'ninki soatiga 70 ingliz milliy suratda haydab kelayotganligini isbotlash uchun o'zininki 80 da uning oldiga o'tib ketganligini deyishiga to'g'ri kelib deyotgan gap bu. Men sendan o'tganda bunda qilyotdim deb, ya'ni 80 da men o'tdim demakchi u. Okay? Deb bo'lib policeman bunda endi gapning qiziq kelib qarang. Didn't you see the speed limit? Agar did you see the speed limit degan bo'lsa siz surat cheklimisini yoki surat chekini ko'rdingizmi deb tarjima qiladi. Did you see degan bo'lsa hozir didn't you see deb ta'tir so'radi. Ko'rmidingizmi debchimi? Didn't you see the speed limit? Siz surat chekini ko'rmidingizmi dedi. Desa Gary nim dedi I'm afraid I didn't officer. Siz bilasiz I'm afraid ning nima ma'ni bildirganligini. Bunda u deyman degan gap bu yoki bunda bo'lishdan ansirayman degan gapni Uyg'urchada olamiz degan to'g'rimi? I didn't degan
Şu kömeptimen degan gap. Dasa kömeptimen bu deyman, kömüdim bu deyman demekçiman Gary yani. Officer degan şu. Officer degandek şu, police officer ne hamda aslida deb ataymiz qo'ymasdan. Yes officer, no officer, please officer deb officer degan hamda bir hurmat bilan atag'imiz bu. Masalan, apandi degandek bir gap amaliyotda officer deganimiz bu. Okey, Uyg'urchada mana deymiz bu officer. Kechiring officer, kechiring mundamda degandek. Uzun gapning qisqasi I'm afraid I didn't officer degan nima gap? Hemen körmedim bu deyme officer dedi. De bulup I must have been dreaming. Miyadımı yanıla must be yani çokum mundaq degan cümle şeklini işletiyordu. Ama have been dreaming dedi. Hazırki pütkende onuşatkan zamanını işletiyordu. Abi ben sizin bugün yeni bir zaman şeklini ügendiniz dedim bu. Şu cümle şekli ne işletiyordu demekçi. Şu yeni cümle şeklini have been dreaming degan hazırki pütkende onuşatkan zaman. Yani şükürüp kilovattattim demekçi o. I must have been dreaming degani çokum mundaq demekçi o bu. Nim demekçi özüne şu ben çokum şükürüp kilovatgan boluşum mümkün yoki men çokum şükürüpman davosa degandekçi. Okay? Ben çokum şükürüpman. Bir yerga şükürüpman degani savodashlar. Xiyolim boshqa ketib qapti degani. Javob men degan miyadingiz bo'lsa, dreamning ma'nosini tushundiganda uxlab ko'zini yumib tush ko'rish degan bir ma'nosi bor. Ya'ni uxlab tush ko'rish degan ma'nosi, uxlamay bunda xiyoliy bir yerga ketib qolish degan ma'nosi bor deganmi bu? I must have been dreaming nima deymiz? Men cho'qim uxlab kelib o'tibman yoki uxlab kelib o'tibman deb bunda asaq bo'ldi. Deganda, nimda dedi shaqqilam gap qiladi qarang ayoli. He wasn't dreaming officer. Bu uning xiyoli bir yerga ketib qolmagandi yoki u tush ko'rmayotgandi officer deydi bu. Nimishqa? Bundan siz o'ylang. Men xiyolim bir yerga ketib qolibdi degan gap saqchiga nisbatan masalan bo'libmi? Shunda xiyada yuqori suratli yo'lda ketib o'tib yoki yuqori suratli yo'l emas, boshqa odat bir yo'l bo'lsin mayli. Mesela xiyolim bir yerga ketib qolibdi desangiz, saqchi sizni bosh qo'yib o'tadimi? Hargiz bosh qo'ymaydi. Nimishqa xiyolim bir yerga ketdi, nimishqa ma'laqi diqqatingni yig'ib mashina aytmaysa deb bir gap topadiganligi yoki u jazo alaydiganligini buni bilsiz bu aqlli sabab bu. Okay? Demakchi Gary anda desa, men shu tush ko'rib qolgan o'xshayman, tush ko'rib kelayotgan o'xshayman yoki xiyolim bo'linib ketgan o'xshaydi deb turishga ayoli qo'pib, he wasn't dreaming officer deb gapni tortib oldi. Ya o tush ko'rmayotgandi. He wasn't dreaming. O'tganda onishotgan zaman ifodalaydi qarab. U tush ko'rmayotgandi yoki uning xiyoli bir yerga ketib qolmagandi officer deb bo'lib, I was telling him to drive slowly. I was telling him degan o'tganda onishotgan zaman. Men uningga da'vat etdim degan gap qo'ydi. Nimani? To drive slowly. Astırak maşına haydashni dedi. Men uningga mashinani astırak haydashni da'vat etdim demoqchi. Demoqchi ayol nayt chaqqan kelib shaq bir gapni tortib olib, "Ya, uning xiyoli bo'linib ketmagan-ku, men mushta da'vat etdim demoqchi, mening gapimni anglayman deb nimani ko'rmay qoldi deganda kashtaq bir gapni set beryotdi yo'ldoshining og'ziga qarab. I was telling him to drive slowly. Demoqchi, uning diqqatini chechayotgan men uni astroq haydang deb men gap qilayotgan deb uni xiyoli bo'linib ketganligini yo'shirishga tirishyapti-ku. Okay? Bu gapni anglab Gary nima dedi? Gary shaq qildi asli kelib. That's why I didn't see the sign dedi. Qarang. Naq keldi men gap. That's why degan shuning uchun degan gap. Ya'ni u shuning uchun, ya'ni I didn't see the sign. Masalan, that's why degani shu. Bu yerga why Ashu I didn't see the sign degan jumlani agashtirib akilib o'ziga that's ni aniqlab berayotgan bir ahvol bor. Ya'ni u nimishqa mening bundamda qilganligimning sababi shu demoqchi. Okay? Bundoq jumlani jiq ko'rgandik-ku. Okay? That's why I didn't see the sign. U shuning uchunki masalan I didn't see the sign. Ya'ni men sign degan belga degan to'qqa I didn't see the sign degan men belgini ko'rmabman degan gap qiladi. Demakchi
U dal mening belgini ko'rmaganligimning sababi demoqchi. Ya'ni ayolim menga gap qilgan dema, uning gapini anglayman deb belgi qaramabman demoqchi bu. Okay, that's why I didn't see the sign. Va jumla misal g'ayri tuyuldi hozircha, lekin jiq mashq qilsangiz bunday jumlalar jiq keladi, oldimizda mashq qiladi. Ko'nab qolasiz, okay? Xo'sh, bu gapni anglab policeman nim dedi. Let me see your driving license. Degan gap bu. Ko'kting ha yoki men ko'rib boqay sizniki pravongizni degan gap bu. Okay, let me see your driving license. Pravongizni men ko'rib boqay dedi. Badi deyli, de bagandan keyin 5-rasmda qarasangiz policeman dedi. I won't charge you this time. Won't degan nima ma'no? Won't degan will not ning qisqartirilmasi. Agar o'rganmagan bo'lsak, bugun o'rganib olgan bo'lsangiz, albatta qarang. Won't degan nimaga teng? Will not ning qisqartirilmasi teng. Ya'ni kelgusida bo'ldigan ishni qilmayman demoqchi u. I will go degan bo'lsak, men bormayman degan gap. I will not go degan men bormayman degan gap bu. Mana shu won't degan shu will not ning qisqartirilmasi demoqchi. Undan so'ng I won't charge you this time. Charge ning dedi qabiyam jarimani qo'yish dedi. Undan so'ng men bu qatim this time degan bu qatim va men bu qatim sizga jarimani qo'ymayman dedi. I will not charge you this time qisqartibla. I won't charge you this time dedi. Mana pek diqqat qilaylik do'stlar. Mana won't bilan want niki o'qilishida bak cho'ng farq bor. Siz agar diqqat qilsangiz, albatta diqqat qilmaysiz. Diqqat qilsangiz lekin bildigan narsa bu. Nima diqqat qilsangiz, anglasangiz, mas'ul tarafdagi will not ning qisqartirilmasi won't deb o'qildi qarang. Won't. On tarafdagi qilmoqchi bo'lish, qilg'isi bor degan gap qo'yaki lozim degandek. U want. Qarang, o'xshamaydi. Want. So tarafdagi won't on tarafdagi want. O'xshamaydi jumla, uni diqqat qilaylik. Okay? Thus I won't charge you this time deganimda qolamiz. Bu qatimdan sizga jarimani qo'ymay deb bo'lib, but you'd better not do it again. Degan gap bu. But degan lekin you'd better degan savoldoshlar o'rgangan. You'd better degan amaliyotda you had better degan gap. You had better. Qarang. Degan gap you'd better degan amaliyotda you had better degan gap to'g'ri. Eng yaxshisi bunda qiling degan gap bu. You had better ni qisqartib bilan you'd better deb olamiz. Bu had better ningki ma'nosi qanday? Eng yaxshisi bunda qilish kerak yoki eng yaxshisi bunda qilish degan ma'nosi bor. Had better ningki. Buning had ning o'tgan zaman shakli degan ma'nosida munosabatsiz ma had better degan jumla shakli. Bu mayli demakchi buni ishlatsangiz hargizmi had betterni ishlatsangiz demakchi. Hargizmi o'tgan zaman shakli jumla had ningkida bundoq o'ylamang. Uning munosib zaman bilan munosabatsiz. Eng yaxshisi bunda qilish kerak degan ma'nosi bor xolos. Okay? Undan so'ng but you'd better not do it again deganni deb tushunsak bo'lar. Lekin siz eng yaxshisi not do it again. Qayta uni qilsam deydi. Undan so'ng saqchining bu gapi nima bo'ldi? Bu qatim sizga jarimani qo'ymay, lekin eng yaxshisi buniki bunda qilmang. Yana bir qatim demoqchi u. Okay? This is Gary name today. Thank you. Rahmat dedi deb bo'lib. I'll certainly be more careful. Agar certainly ni olmasak, I'll be more careful degan. Men bo'laman kelgusida demoqchi I will be more careful degan nima? Men bo'laman more careful. Bakrak diqqat qiladigan degan gap bor. Nasa certainly qo'shsak, albatta degan qo'shilsa, men albatta bak diqqat qiladigan bo'laman. Ya'ni albatta bakrak diqqat qilaman degan gap. Okay? Xo'sh, gap tugidi, saqchim katta endi Gary g'imda deydi qan. Rasmga qarsan saqchi bilan oldirib ketib qoldi, mototsiklni minib.
Yalnız qalğanda and Gary I told you to drive slowly, Gary. I told you to drive slowly. Men degan edim sizga haydashni astroq, Gary. Ya'ni men sizga astroq haydashni degandim, Gary degan gap bu. Desa Gary nim dedi? You always tell me to drive slowly, darling. Siz davomliq deysiz menga astroq haydashni suyumlikim dedi. Ya'ni men abiyam sizga astroq haydang degandim demakchi u and desa Gary qilib abiyam emas siz davomliq deysiz u gapni demakchi u miyada. You always tell me to drive slowly, darling. Desa and dedi. Well degan and desam bo'ladigan bir gap bu bilasiz. Next time kilaqatim dedi. You'd better take my advice. Siz eng yaxshisi take my advice. Mening taklifimni qabul qiling dedi. Take my advice. Taklifimni qabul qiling. Nasa kilaqatim eng yaxshisi mening taklifimni qabul qiling. Ya'ni men desam deb pisand qilmaylam o'tkazib o'tmay, cho'qim men degan bo'yicha qiling demakchi u. Okay? Adam shu men degandek qilgan bo'lsangiz bunda bo'lmaydi, saqchi to'smaydi demakchi u bu yerda. Okay? I told you to drive slowly, Gary deganda you always tell me to drive slowly, darling. Well, next time you'd better take my advice, dedi. Okay? Nas bundan keyin meni medal deb qo'ydi deb medal muomala qilmay yengillik bilan cho'qim rasmiy astoydil muomala qiling demakchi u. Okay? So what does Anne advise her husband to do? What does Anne advise her husband to do next time? Jawab. She advised her, advises. Cümle sual şeklinde does da hazır adli zaman ifadelayotgandan keyin albatta javobni mana shunga bo'ysunish kerak bu. Shu zaman shaklida diqqat qilish kerak demakchi u, hurmat qilish kerak. She advises him to drive slowly next time. She advises him to drive slowly. She advises him to drive slowly next time. Okay? Onunga kilaqatim astroq haydashni maslahat berdi yoki taklif berdi dedi. Okay? Xo'sh, shundan so'ng do'stlar, jiq o'qib videoni keyiniga yondirib, jiq o'qib anglab demakchi, do'rab. Keyinidan do'rab agishib o'qib, jiq yodlab, hatto ko'chirib yezib hatto bo'lsa. Hattoki tarjimasini qayta o'zingiz qilib o'rganib olsangiz o'zingizga yaxshi bo'l, okay? Xo'sh, shundan so'ng deb biz qanda Boshlar lesson 130 o'tib ketdi qarang. He can't have been, he must have been dedi. Bilasiz mana he can't have been degan. Uni undamda qilib kelgan bo'lishi mumkin emas yoki uni undamda bo'lganligi mumkin emas degan. He must have been degani u cho'qim undamda bo'ldi demakchi u. Okay, bu jumla shakli sizga notonish emas. Okay, unda olsa amaliy misollarni ko'rib boqaylik. Birinchi rasm qarang. He can't have been ill. U cho'qim og'rib qolmadi dedi yoki uning og'rib qolgan bo'lishi mumkin emas dedi. He must have been tired. U cho'qim charchab ketibdi dedi juma. Hozirgi bitgan zaman bilan ifodalayapti juma. Okay? Number 2, it can't have been my new hat. Uning mening yangi bo'ykim bo'lishi mumkin emas dedi u. Mening yangi bo'ykim bo'lganligi have been, okay? Ekanligi yoki hozirgi oddiy zamonda ifodalayapti, hozirgi bitgan zaman bilan ifodalayapti demakchi. Zaman haqida azroqlik og'zakida tarjima qilganda azroqlik jonliq tarjima qilsak bo'ladi-ku. Okay? Demakchi men uni nima mening yangi bo'ykim o'xshaydi deb qolganman, lekin unda emaskan demakchi u yerda. Hozir tutgan zaman bo'yicha. Okay? Ya'ni mening yangi bo'ykim bo'lib qolganligi hozirga qadar bo'lib qolganligi mumkin emas demakchi u. It must have been my old one. Cho'qim meningki koni bo'ykim ekanda, koni bo'ykim bo'lib ketdi demakchi. Okay? Number 3, she can't have been Danish. Uning nima bo'lganligi mumkin emas deydi. Daniyalik ekanligi yoki daniyalik bo'lganligi mumkin emas deydi. She must have been Danish. Swedish. U cho'qim shvetsiyalik
deydi. Number 4, he can't have been a dentist. Uning nima bo'lishi, tish doktori bo'lishi mumkin emas degan gap. Hozir o'tgan zamonda ifodalanadi faqat bir nimasi. Oldingi darsda he can't be degan, hozir he can't have been deb hozir o'tgan zamonda ifodalanadi. He must have been a doctor. U cho'qim doktor deydi. Ish bitib bo'lgandan keyin degan gap bo'lmadi. Number 5, she can't have been 40. She must have been 50. U cho'qim 40 yoshga uning 40 yoshga kirgan bo'lishi mumkin emas deydi. U cho'qim 50 yoshga kirib bo'lgan demakchi. Okay? Number 6, it can't have been the 20th. Uning 20-yil, ya'ni bugun ne demakchi? Bugun o'tib ketgan chog'da degan gap bu. 20-yil bo'lganligi mumkin emas deb bo'lib, it must have been the 21st. Cho'qim 21-yil bo'ldi demakchi, shu kunni demakchi. Number 7, he can't have been the youngest. Uni eng kichik bo'lishi mumkin emas deydi. Eng kichik bo'lganligi mumkin emas degan deydi. He must have been the oldest. U cho'qim eng cho'ng bo'ldi deydi. Okay? Number 8, he can't have been reading. Uni o'qiyotgan bo'lishi kitob gezib demakchi ma'niyada. Reading degandan bir narsa o'qish deymiz, masalan, kitob o'qish yoki gezib o'qish. Ya'ni uni o'qib kelgan bo'lishi, o'qiyotgan ma'lum. Abiyamning yaqi demakchi. Hozir tutgan damlashayotgan zaman u. Abiyamning yaqi o'qigan bo'lishi mumkin emas deydi. He must have been sleeping. Cho'qim uxlab keldi demakchi. Okay? Abiyamning yaqi uxlab keldi demakchi. Hozir tutgan damlashayotgan zaman. Qisqasi buni qancha jiq mashq qilsangiz shuncha aniq bo'lgan zaman shakli bu-chu. Okay? Undan so'ng qolgan og'zaki mashqning amaliy qilishini o'zingizga topshirib, biz qanday qilamiz hozir? Albatta written exerciseslar o'tib ketamiz. Ya'ni yozuvchi mashqlar qarab. A, complete these sentences using had to or must have been. Had to degan bunda qilmish bo'lmaydi. Ya'ni qilmish bo'lmaydi. Have to ning o'tgan zaman shakli va had to degan qilmish bo'lmaydi deb olamiz. Must have been degan cho'qim bunda bo'ldi. degan gap bu. Bundan so'ng tuandagi jumlaga demakchi ahvol qarab o'zingiz o'zgartiring demakchi bu qarang. Qarang, asli berilgan jumla mundaq. He is very tired because he had to get up early this morning dedi. Asli berilgan jumla mana. He is very tired because he had to get up early this morning. Una charchab ketibdi dedi deb bo'lib, chunki he had to get up early this morning. Bu bugun aytgan o'rindan turmush bo'lmaydi degan gap bu had to degan. Qarang. Had to get up degan shu o'rindan turmush bo'lmaydi degan gap bu. Nasa ma yanto yozilgan qo'l yozma pochirkisida yozgan jumlalarni deylik qarang. He didn't get up early this morning. He must have been tired. He didn't get up early this morning degan. Bugun aytgan saha o'rindan turmadi degan gap bu. He must have been tired. O cho'qim charchab ketibdi degan gap bu. He must have been tired. Demakchi charchab kashga degan o'rindan turamadi demakchi bu. Okay? Qo'shimda olsam, keyingilarni ishlayolamiz, albatta ishlayolamiz qarang. He didn't come to work yesterday. O tunugin ishga kelmadi degan gap bu. Nasa buni u cho'qim og'rib qopdi deb bizga hozir o'tgan zaman bilan ifodalasak deymiz. He must have been ill. Ill degan og'riq, kasal degan gap bo'ldi, sifat shakli. So'z turkum jihatdan sifat. Ya'ni he must have been ill. He must have been ill degan bo'ldi. Bu cho'qim og'rib qopdi degan bo'ldi. Undan so'ng u tunugin ishga kelmadi deb bo'lib, u cho'qim og'rib qopdi desak qanday? Shu cho'qim og'rib qopdi, shunga ishga kelmadi degan gap ma'no chiqdi. Okay? Qolganlarni o'zingiz ishlab beqing. Cho'qim ishlansa bo'ladi. Okay? Agar o'rtoqlashishni xohlasangiz qanday ishlab shu videoning tagiga inkas yozgan yoki qo'yib qo'ysangiz, men inkas qaytarmayman. To'g'ri bo'ldi yo xato bo'ldi deb. Okay? Okay, number B, write new sentences. Yangi jumlalarni yozinglar dedi. Example qarang. I think she was Danish.
Menimcha u daniyalik ideya degan gap bu. O'tgan zamonning gapini qilyapti-ku. I think degan hozir oddiy zamon albatta. Men o'ylayman degan gap. She was Danish. Bu o'tganda shu burun shu daniyalik demoqchi. Dab keyindan tırnak içinde Swedish deb berib qo'yibdi qarang, shvetsiyalik deb. Undan so'ng buni qanday o'zgartirishga qarang. I don't think she was. Menimcha u bunday emas dedi. Ya'ni masalan birinchi odam I think she was Danish dedi deyli. Menimcha u daniyalik edi dedi deyli. Ikkinchi odam qo'pib I don't think she was. Menimcha u bunday emas. Menimcha u bunday emas demoqchi. She was dedi qarang. She can't have been Danish. Bunun daniyalik bo'lishi mumkin emas degan gap ku. Ya'ni hozir qadar daniyalik bo'g'anligi demoqchi u. She can't be demadi. She can't have been deyapti. She can't have been Danish. Uning daniyalik bo'g'anligi yoki bo'lib kelganligi mumkin emas deydi. Bo'lib she must have been Swedish. U cho'qim shvetsiyalik bo'lib keldi demoqchi. Hozirga nisbatan salohiyat demoqchi u. Qarama 20 dani misol. Buni cho'qim ishlang savdoshlar. Cho'qim ishlamingiz qandaq bilinmaysiz. O'zingizning bilimiga aylanmaydi-ku. Men birisini ishlab bermay qaram. Number 1. I think they were Canadian. Menimcha ular Kanadalik edi degan gap bu. Ma tırnak içinde Australian deb beribdi qarang. Bundan men tuzayman qarang. I don't think they were. Menimcha ular unda emas deydi. Deb bo'lib yana Kanadalik emas demoqchi u. They can't have been Canadian. They must have been Australian. Demoqchi. Ularning Kanadalik bo'lganligi yoki Kanadalik ekanligi mumkin emas. Hozirga nisbatan demoqchi u. Ular cho'qim Avstraliyalik deydi. Okay? Sal g'ayri tuyuldi jumlalarida deyilishdan. Masalan, hozir degandek masalan, hozirga nisbatan degan gaplarni bunda qo'shsangiz bu jumlaga sal g'ayridek tuyuldi. Hech qisi yo'q. Asosliq biladigan asosini bilib olganingiz qanday? O'tgan zamondagi sharkatni shu cho'qim ashunda yoki unda bo'lish mumkin emas deb ifodalamoqchi bo'lsangiz, shu hozirgi o'tgan zamonda ifodalaydiganligini shuni mashq qilmoqchi sizga uzun gapning qisqasi. Okay? Agar yana aniq bo'lmagan bo'lsa qandaq shu videoning tagidagi inkas yozgan yoki inkas qoldirib qo'ysangiz bo'ldi yoki bo'lmasa videoni qayta boshdan ko'rsangiz aniq bo'ldi. Okay? Muhim narsalar. Narsa yana ko'p rahmat. Yana ozroq chidab o'tkaysiz. Shuning bilan xatarda biz birinchi qism kitobni tugatib ikkinchi qismga rasmiy kirib ketamiz. Thank you very much. See you tomorrow.